Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bormisiz, omonmisiz? Yana bir munavvar tong barcha-barchamizga xayrli va muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, xayrli tong. Dasturimiz boshlanishini kutib turgan sadoqatli muxlislarimiz, yana bir yangi kun, yangi hafta boshlandi. Biz barcha-barchaga izgu istaklar hamrohligini tilab qolamiz. Jonli efir, jonli tasvir, jonli muloqot. Assalomu O'zbekiston dasturi, O'zbekiston telekanalini tomosha qilyapsiz. Erta tongdan esa siz sevgan boshlovchilar yana xonadoningizda Assalomu O'zbekiston dasturi orqali mehmonmiz. Barchaga bugungi kun muborak, kayfiyatlar a'lo darajada bo'lsin deymiz. Eslatib o'tamiz, bugun 8-aprel, haftaning dushanba kuni, muborak Ramazon oyining 29-kuni. Indinga esa barchamiz birgalikda yuqori kayfiyatda Ramazon hayitini nishonlaymiz. Mana shu kelayotgan Ramazon hayiti barchamizga muborak bo'lsin. Qolaversa, qilingan ibodatlar ijobatini topsin deymiz va mana yaxshi niyatlar ila yoshlar ulug'larimiz duolar qilishadi. Yurtimiz tinch bo'lsin, xalqimiz omon bo'lsin. Biz ham mana shu duolarga qo'shilgan holda yaxshi kayfiyatda orziqib kutilgan hayitni birgalikda o'tkazamiz va men o'ylaymanki, siz ham men ham hayitlik olamiz. Albatta, bunga ishonamiz. Demak, tabarruk kunlar arafasidamiz, qadrli teletomoshabinlar, mana shu yaqinlashib kelayotgan bayram har birimizni oilamizga, xonadonimizga qut, baraka, fayzu, tarovat, quvonch, shodlik olib kelsin deymiz. Biz mana shunday yaxshi niyatda bugungi dasturimizni ham boshlab oldik. Keling, Oybekjon, hozir dastavval dasturimizni qisqacha mazmuni bilan, ya'ni rejamiz bilan tanishtirib o'tsak. Xo'p, demak, bugun rejamizga kelsak, albatta studiyaga mehmonlarimizni taklif etganmiz. Avval ushbu muborak kunlarni xonadon va mahallalarda, shahar va qishloqlarimizda mazmunli va ko'tarinki kayfiyatda o'tkazish, osoyishtalikni saqlash yuzasidan suhbat uyushtirganmiz. Suhbatimiz esa juda ham chiroyli tarzda bo'lib o'tishi kutilmoqda. Shu bilan birgalikda YouTube platformasida va teleekranlarda o'zlarini mohirona ijrolari bilan, ijodlari bilan elimiz, yurtimiz ko'nglidan joy olgan professional sozanda o'z shogirdlari bilan Oybek Tullayev doirachilar ansambli bugun studiyamizda mehmon bo'ladilar. Bizda mana shunaqa gaplar, rejamiz bilan sizlarni tanishtirib o'tdik. Orada albatta lavhayu sahifalar ham taqdim etiladi. Mana shu bir soat davomida O'zbekiston telekanalini tomosha qilishda davom eting. Biz boshladik. Barchaga yaxshi kayfiyat, sihat, salomatlik hamrohligini tilaymiz. Biz jonli efirda dasturimizni davom ettiramiz va ayni shu fursatlarda biz navbatdagi ma'lumotlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Bu esa bizda ob-havo ma'lumotlari. Yashang. Marhamat. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida bugun havo harorati 20-25 daraja issiq bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi, bulutlar orasidan quyosh charaqlab chiqadi. Buxoro hamda Navoiy viloyatlarida bugun kunduzi ob-havo harorati 23-28 daraja issiq bo'ladi. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida esa bugun havo harorati 22-27 daraja issiq bo'ladi. Ko'rib turganingizdek ham voha tomonlarda yomg'ir yog'ishi ehtimoli yo'q. Surxondaryo hamda Qashqadaryo viloyatlarida bugun kunduzi ob-havo harorati 25-30 daraja issiq bo'ladi. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida ham bugun havo harorati 22-27 daraja issiq bo'ladi. Ko'rib turganingizdek ham vodiyda yomg'ir yog'ishi ehtimoli ko'rsatilmayapti. Bulutlar orasidan quyosh charaqlab chiqib turadi. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun kunduzi ob-havo harorati 22-24 daraja issiq bo'lishi ko'rsatilmoqda. Ushbu ma'lumotlar uchun biz doimgidek soha mutaxassislariga minnatdorligimizni izhor etamiz. Dasturimizni navbatdagi sahifa bilan davom ettirmoqchimiz. Demak, bugun 8-aprel, kun taqvimiga nazar solamiz. Xo'p, bugun tarixda qanday voqea hodisalar ro'y bergan, qanday buyuk shaxslar dunyoga kelgan? Birgalikda taqvim sahifasi orqali ushbu savollarga javob qidiramiz. Marhamat.
Nemis organik kimyogeri Goffman August Wilhelm 1818-1888 aprelda Gissenda tug'ilgan. Germaniya kimyo jamiyati asoschisi va uning birinchi prezidenti tosh ko'mir smolasi tarkibida anilin va xinalin borligini aniqlagan. Faylasuf Edmund Gusserl 1859-1888 aprelda Moraviyada tug'ilgan. U avval matematik bo'lishni niyat qilgan, biroq faylasuf va psixologlar Brentano va Shtumpflar bilan muloqot qilish uning qiziqishlarini o'zgartirib yuborgan. O'zbekistonlik professional bokschi Bektemir Meliqo'ziyev 1996-1988 aprelda Farg'ona viloyati Furqat tumanida tug'ilgan. Otasi jismoniy tarbiya o'qituvchisi bo'lgan. Bektemir bolaligidan sport bilan shug'ullangan. 2016-yil havaskorlar o'rtasida Olimpiya o'yinlari kumush medali sovrindori. 2015-2017 yillarda jahon chempionatining 2 karra sovrindori bo'lgan. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Barchaga yuqori kayfiyat hamrohligini tilaymiz va aziz muxlislar, ekraningiz pastida ko'rinib turgan Telegram manzilimizga o'z salom tabriklaringizni, bugun eng yaqin insoningizning tug'ilgan kuni qandaydir hayotida muhim sanami? Demak, biz orqali ularni tabriklash imkoniyati sizda mavjud. Nima deysiz? Zudlik bilan fursatni boy bermasdan ishga kirishing, ya'ni qalbingizdagi barcha ezgu istaklarni, go'zal tilaklarni bizni Telegram manzilimizga yozib yuboring. Dasturimiz so'ngiga qadar albatta mana shu tilaklarni jamlab biz o'z egalariga yetkazamiz. Ana endi esa studiyamizga ilk mehmonimizni taklif etish arafasida turibmiz. Demak, mehmonimiz bilan tanishing. Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamentining muhim topshiriqlar bo'yicha inspektori mayor Rustam Aslanov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush keldik. Salomatsiz. Tong xayrli bo'lsin. Xush kelibsiz. Yurtdoshlarimiz bilan salomlashib olaylik, keyin suhbatga o'tamiz. Assalomu alaykum. Barcha yurtdoshlarimizga salom arz yo'llaymiz. Rahmat, xush kelibsiz. Marhamat. Keling, Rustam aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrli tong. Marhamat. Sizlarga ham xayrli tong. Kelishingiz mumkin o'rindiqdan. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Vaqtingizni ajratib bugungi dasturimizda ishtirok etayotganingizdan xursandmiz albatta. Bu uchun minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Demak, erta o'tib indinga muborak Ramazon hayitini barcha yurtdoshlarimiz bilan birgalikda shodu xurramlikda, quvonch va shodlikda bir yaxshi kayfiyatda nishonlashni maqsad qilganmizda. Bugungi suhbatimiz mavzusi ham shu haqda. Umuman aholi orasida mana shu bayram kunlari xushyorlikni yanada oshirish maqsadida qanday ishlar, chora-tadbirlar amalga oshirilyapti? Ayni haqiqat O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2024-yil Navruz umxalq bayramini o'tkazish va tayyorgarlik ko'rish va muborak Ramazon oyini munosib tarzda kutib olish qarorlari asosida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti negizida Ichki ishlar vazirligi, favqulodda vaziyatlar vazirligi va Milliy gvardiya va mutasaddi mas'ul bo'lgan vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda tezkor shtab faoliyati tun-u kun faoliyat yo'lga qo'yilgan. Buni ham alohida ta'kidlab o'tish kerak. Aynan mana shu mas'ul bo'lgan vazirlik va idoralardan tezkor shtabga ajratiladigan mas'ul xodimlar, tajribali xodimlar ajratilgan. Buni negizida bu vazirlik miqyosida, balki nafaqat vazirlik, balki barcha hududiy tumanlar kesimida ham aynan shu tezkor shtablar hozirgi kunda faoliyati yo'lga qo'yilib, kunlik soatma-soat bularda tahlili va monitoring ishlari olib borilmoqda. Hozirgi kunda bunda bevosita barcha hozirgi kunda endi hayit namozlari o'qilishi, masjidlarga fuqarolarimizni ko'p sonli fuqarolarni tashrif buyurishlari bu ayni haqiqat. Shu nuqtai nazardan aynan masjid va uning yon atroflarida xavfsizlik jamoat tartibini saqlash va xavfsizlikni ta'minlash maqsadida u yerdagi kameralar, face ID'lar ham o'rnatilib, aynan mana shu tezkor shtabni faoliyatiga integratsiya qilinib, kunlik monitoring ishlari olib boriladi. Albatta, mana qarang, bayram kunlarida jamoat joylarida yuqorida aytganingizdek, hayit namozi ado etilgan joylarda qolaversa sayillar bo'ladi. Misol uchun hamma tuman, shahar miqyosida yoki chekka qishloqlarda ham bu keng qamrovli qamrab olinganmi? Misol uchun yurtimizning ovullarida, chekka qishloqlarda ham aynan mana shu nazorat o'rnatilib integratsiya qilinganmi? To'g'ri savolingiz, o'rinli savolingiz. Bu
yuqorida aytib o'tilgan nafaqat bu vazirlik miqyosida, balki barcha hududlarda ham ichki ishlar organlari negizida kuch vositalari ajratilgan. Bu yerdagi taqsimot asosida hududiy milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar bo'linmalari va ichki ishlar organlarining xodimlari, sog'liqni saqlash, hokimliklar va yoshlar ishlari agentligining tarkibiy bo'linmalaridagi barcha xodimlarni ushbu tezkor shtabimizga bevosita bog'liq holda xizmat faoliyatlari tashkil etiladi. U yerga bizlarga naryadlar deb aytamiz, patrullik xizmatlarini ham jalb etamiz. Taqsimotga asosan hududiy ichki ishlar organlarining rahbarlari tarafidan kunlik taqsimotlar va taqsimotlarga asosan jalb etilgan xodimlarni har kuni ertalabdan ularni xizmat oldi yo'riqnomalari beriladi. Yo'riqnomalarda ularni aniq vazifalari belgilanib o'tiladi. Ushbu vazifalarga asosan bu mahalla, bu qishloq, yurtimizning eng olis mahallalarda ham aynan shu tartibdagi xizmat faoliyati tashkil etiladi va fuqarolarimizni mana shu hayit tadbirlarimizni, bayramlarimizni kutib olish uchun, ko'tarinki ruhda o'tkazish uchun barcha chora-tadbir rejasi ishlab chiqilib, ular uchun xizmat faoliyati yo'lga qo'yiladi. Hozirgi kunda qo'yilgan. Rustam aka, endi mana shu bayram kunlari favqulodda vaziyatlar yuzaga kelmasligi uchun, bayramlarimiz chiroyli tarzda, nima deydi, bir shodu xurramlikda o'tishi uchun osoyishtalikni yo'lga qo'yishda har bir fuqaro, aholini o'zi ham bu borada mas'ul hisoblanadi. Soha mutaxassislaridan tashqarida, to'g'rimi? Albatta. Fikrlaringizga qo'shilasizmi? Albatta. Hozir jonli efirdan foydalanib, kameraga yuzlangan holatda mana shu aholiga murojaat qilish imkoniyati sizda mavjudda, ularni sergakligini yanada e'tiborini kuchaytirish maqsadida qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Nimalarga e'tiborliroq bo'lishimiz kerak bayram chiroyli o'tishi uchun? O'rinli savol, o'rinli fikr mulohazalar bildirdingiz. Bu umuman olganda barcha fuqarolarimiz umuman olganda o'z taqdiriga hech kim befarq bo'lish kerak emas. Bu yurtimizda amalga oshirilayotgan barcha islohotlar umuman olgandagi mana shu fuqarolarimizda bayramlarni munosib kutib olish uchun nafaqat ichki ishlar vazirligi, balki boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar ham mas'ul mana shu bayramlarni o'tkazishda ikki hissa tun-u kun xizmat faoliyatini olib boriladi, kuchaytirilgan tartibda xizmat olib boriladi. Umuman olganda fuqarolarimiz mana shunday ommaviy tadbirlar o'tkazilayotgan vaqtida, davrida ularda ham o'zlariga yarasha majburiyatlari bor. Ular ham o'zlari bir vazifalarni ado etish lozim. Sababi u yerdagi belgilangan tartib qoidalariga amal qilish kerak bo'ladi. U yerdagi mas'ul bo'lgan ichki ishlar organi xodimlarimi, sog'liqni saqlash xodimlari bo'ladim. Ular tomonidan berilayotgan taklif va tavsiyalarga amal qilish kerak bo'ladi, talablarni bajarish kerak bo'ladi. Shu nuqtai nazardan bu hamkorlikda amalga oshiriladi desek to'g'ri bo'ladi. Endi baribir meni qiziqtiradi-da shaxsiy savolim, qarang. Mana shunday jamoat joyida qandaydir ko'ngilsiz hodisa ro'y berdi. Misol uchun birdan to'y yetib kelguncha yoki qandaydir murojaat qilish uchun alohida raqamlar ishga tushadimi? Anu onlayn xizmatlar aloqa markazi, call centerlar deydi-ku. Ishlab turadimi yoki albatta bu mana shu yuqorida aytib o'tilgan tezkor shtablar faoliyati buni kun-tun faoliyatini monitoring olib, tahlilini olib boradi. Bunday vaziyatlarda biz qisqa raqamli 102 tizimi orqali har bir holatlardan bo'yicha murojaat qilishlari mumkin bizlar fuqarolarimiz, yurtdoshlarimiz. Bu nuqtai nazardan fuqarolarimizga ham taklif va tavsiyalar berib o'tardik. Mana shunda ko'ngil umuman olganda shubhali, misol ommaviy tadbir o'tkazilayotgan joyda mana shubhali narsani guvohi bo'lgan vaqtida aynan yaqin bo'lgan ichki ishlar organlariga bu haqda xabar bersa, bu ham bizlarni aynan faoliyatni sal yengillashtirishga xizmat qiladi, ko'mak bo'ladi. Albatta. Vatanimizni tinchligi, osoyishtaligi uchun har birimiz qaysi soha mutaxassisi, qaysi kasbni egallagan inson bo'lmaylik, mas'ulmiz, e'tiborli bo'lishimiz kerak, sergak bo'lishimiz kerak, chunki vatanimizni yaxshi ko'ramiz. Ayniqsa bayram kunlari mana shunday aholi gavjum bo'lgan hududlarda biz sergaklikni yana 3-4 karra oshirishimiz kerak. Hozirgi bugungi bo'lgan mana shu suhbatimiz ham, mana shu fikrlarimiz ham shunday xulosaga olib keladi-da har birimizni va siz kabi
tunukun uxlamasdan bedor bo'lib, mamlakatimiz osoyishtaligiga o'z hissasini qo'shayotgan soha mutaxassislariga fursatdan foydalanib minnatdorligimizni izhor etamiz. Sizni ham bayram arafasida albatta yurtdoshlarimizga atalgan qalbingizda tug'yon urayotgan ezgu istaklaringiz bor. Bayram tabriklar. Ko'zlaringizdan sezilib turibdi, Rustam aka. Marhamat, yo'llashingiz mumkin. Avvalambor barcha yurtdoshlarimizni mana shu kirib kelayotgan umuman olganda muborak Ramazon oyida nimaki niyat qilgan bo'lsa barcha niyatlarga erishsin. Kirib mana hayitni nishonlashda ko'tarinki ruhda barcha fuqarolar endi mehmondorchilikka borishadi. Ommaviy tadbir o'tkaziladigan joylarga, saylgohlarga borishadi. Bundan tashqari yurtimizda tashkil etilgan ommaviy joylar, ko'ngilochar obyektlarimizda farzandlar bilan tashrif buyurishadi. Umuman olganda nimaki ularga maqsad qo'ygan bo'lsa, shu maqsadlarga erishsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz sog' bo'lsin. Har bir fuqaramizga mana shu hayit bayramimiz muborak bo'lsin. Sizga ham muborak bo'lsin. Katta rahmat bugungi suhbat uchun, berilgan tavsiyalar, ma'lumotlar uchun. Xush ko'rdik studiyamizga, Rustam aka. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimizni esa lavha bilan davom ettiramiz. Bolajonlarning quvnoq bahor bayramidan birgalikda zavqlanamiz. Marhamat. Bahor fasli o'zining bayramlari, ko'klami, taomlari bilan go'zal. Bahorda ko'pchilik xonadonu tashkilotlarda sumalak pishirib, hali ham Navroz bayramini o'tkazmoqda. Yunusobod tumanidagi 253 maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bolajonlar ishtirokida sumalak sayli bo'lib o'tib, katta shodiyona nishonlandi. Karna surna sadolari ostida tantana ochilib, o'g'il-qizlarning sho'x raqslariga ulanib ketdi. Tadbirda tashkilot tarbiyalanuvchilari o'zlarining turli chiqishlari bilan shu kungacha egallab kelgan bilim, ko'nikma malakalarini namoyon qilmoqdalar. Maktabgacha yoshdan bu kabi tadbirlarning tashkil etilishi bolajonlarimizda milliy qadriyatlar, milliy urf-odatlar va an'analarga bo'lgan mehr-muhabbat tuyg'ularini shakllantirish, milliylik kabi tushunchalarni shakllantirishga xizmat qiladi. Navroz bayramining milliy taomi bo'lgan sumalak taomini tashkilot tarbiyalanuvchilari hamda xodimlari bilan birgalikda tayyorladik va uni bolalarga taqdim qildik. Bundan tashqari bugun tashkilotimizda milliy hunarmandchilik namunalari, umuman milliyligimizni aks ettirgan hunarmandchilik, tikuvchilik kabi namunalardan ko'rgazmalar tayyorlangan guruhlar o'rtasida ko'rik-tanlovlar tashkil etildi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti guruhlarining milliy qadriyatlarimiz aks etgan ko'rgazmali buyumlari ham namoyish etilib, bolajonlarning tasavvurini yanada boyitishdi. Shirintoylarning bir-biridan go'zal raqslari, she'rlari kelganlar olqishiga sazovor bo'ldi. Yurtdan ilhomimga sarchashma, o'zing birdek aziz menga yozing ham kuzing, bugun bahoringa she'r aytmoqchiman. Vatanam muborak bo'lsin Navruzing. Bolalar yayrashadi, qo'shiqlar yangrashadi. Muammolarning dunyosi ijobatdir duosi. Bobolar xalam solar, latifa aytib dolar. Ichagizda hazillar, qizaydi shoh bazmlar. Oq terakmi, ko'k terak, bolaga e'tibor kerak. Yigitlar ko'pkari, Navruzda onalar bari. Tandirlarda ko'p somsa qator-qator apalar dasturxonda aqancha nozu nevar torta. Ko'tarinki kayfiyatda tashkil etilgan shodiyonaning bir tarafida kichik guruh o'g'il-qizlari milliy liboslarda o'zbek urf-odatlarini aks ettirib berishdi. Bahor, gul, Navruz haqida kuy-qo'shiqlar yangrab, barchaga aloy kayfiyat ulashildi. Tadbir so'ngida ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazilgan she'rxonlik tanlovining g'oliblariga esdalik sovg'alari va diplomlar topshirildi. Ularga bo'lgan e'tibordan bolajonlarning mamnunligini yuz ko'zida ko'rish mumkin. Bu kabi bayramlar shirintoylarni Navruz haqidagi bilimlarni yanada boyitib, milliy urf-odatlarimizga bo'lgan hurmatini oshiradi. We'll be right back.
آفرین آفرین رحمت عجایب مرحمت کرین آیبیجان اکه مرحمت اورندختن جای گلشینگیز ممکن برچه برچه انگیزنو خوش کردیک قدرلی یگیتلارمز باشنگن ینگی کن ینگی هفته مبارک برسن سیزارنو کورب ترگنمزدن خورسندمز عزیزار یقارده تاکیتلا بودکنمز دک ایلک میخمالارمزن تنشتر بودتیک دستور اولده خب ستودیمزگه من اوزارن کورب ترگنگزده شاگرتلار بلن گوزل دایرالار بلن و آخانیلار بلن پروفیسیانل سازنده تنقلی سازنده بگون یوتیوب پلاتفورمالارده اینستاگرام ترماقلارده جده هم مشهورلیکی ایرشب کندن کن کورسلر سانی کوپ ایب لایکلر یغیاتکن عجایب استعداد ایگسه تنقلی سازنده آیبک تو لایف و اولارنین شاگرتلاری السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم یعنی بر کار خوش کردیک استودیومزده جده هم خورسندمز کورب ترگنمزدن اینقسه حاضر اجرا ایتیلگن مانا بو ترانه بخاراچه البته یونالشی بلاسیزمی شونقانگی ارتالبدن insonga bir o'zgacha zavq baxsh etadi da, ayniqsa doira sadosi o'zi umuman boshqa sozlardan mana shu jihati bilan ajralib turadi. To'g'rimi? Fikringiz fikrimizga qo'shilasiz chaman da, Oybek aka. Avvalambor assalomu alaykum. Men ham juda xursandman sizlarni ko'rib turganimizdan. Doira endi baribir boshqa, haqiqatan. Albatta. Hali odamga juda kayfiyat ertalabdan mana menimcha hammani kayfiyati ko'tarildi, aziz bir tomoshabinlarimizni ham. Albatta. Endi qo'limizdan kelgan qadar nasib bo'lsa harakat qilamiz yana. Yo'q. Endi shogirdlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz, tanishtirib o'tsangiz degandik. Xo'p, shogirdlarimiz endi biz ko'pincha Buxoro yo'nalishida, shu Samarqand, shu Navoiy Buxoro yo'nalishi bir xil. Bo'lgani uchun Buxorodan o'zi bu yerda o'qishadi. Mana bu Nasimxon, Umidjon qisqada Buxorodan. Muhammadjon Navoiydan. Bular shu Toshkentda o'qishadi, lekin Muhammadjon o'zi Navoiyda, lekin atayin kelgan mendan dars olish uchun. Ko'rsatuv uchun sizlar bilan. Men yana bir narsani aytaman, bu kichkina bo'lgan bilan bulardan yoshi katta bilan. Ana. Eng kattasi bu bular. Hali kichkina demang, bizni ko'tarib olamiz degan joydan. Tushunarli. Xo'p bo'ladi. Oybek aka, endi hozir e'tiborimizni tortayotgan bir jihat xususida so'z ochsak, mana bu qora qorasi sizga. Oq doira menga. Nega bularning rangi bunaqa? Umrimda birinchi marta oq doira ushab turibman, qorasini ham birinchi marta ko'ryapman. Ha, xo'p. Endi mana shu haqda to'xtalib o'tamiz, chunki tomoshabinlarimiz uchun ham bu juda qiziq-da. Albatta, endi bu uni bunaqasi olib qarasa oddiy doira, lekin bu teri. Ha, bu terimi? Teri. Bu endi plastik doiralar bo'ladi, lekin bu teri o'zimizda rangini oq qilganmiz. Tabiiy. Ha, tabiiy o'sha oq tabiiy teri. Lekin rang berilgan. Endi sababini men tushuntirib o'tsaman, hozir harakat qilaman. Hozir mana shu shoular, mana shunaqalar bo'lib ketdi. Bu ham bir sababi bor. Endi shu ko'rinishda bir qiziqarli, mana masalan sizga qarab turib e'tiborimiz tortdi. E'tibor tortdi. Yana bir jihat bor. Haligi boshqa millatlarni masalan o'sha turkcha, azarbayjonchalarda masalan o'sha bu doiralarni mana o'zimizda doira ochiq holda masalan to'g'ri kelmaydi, lad deydi, muzikada to'g'ri kelmaydi. Bularni mana shunaqa o'shalarning orasida chalamiz buni. O'sha mana shu hali ovoz bilan. Hozir oddiy doira bilan bu doirani ohangida farq bormi shunda? Bor, farq bor. Masalan, hozir ushlab turganingiz mana xorazmchada masalan cholinadi. Sal buni qizdirsa, hali azarbayjoncha qo'shiqlarga shu to'g'ri bo'ladi-da shunda. O'shanga harakat qilganmiz. O'sha bu aytganday show ham mana shunaqa. Birinchi marta mana bu uddaladim. Hop, qanday qilasizlar? Bunda tez qilardinglar-ku. Qarang, bu doirani aynan mana shu jihatiga e'tibor, mana bu qo'ldan chiqib ketmasligi uchun. Doira qo'ldan chiqib ketmasligi uchun, ha? Albatta. U shunga ishlatiladimi? Doirani yaxshi turishi, mustahkam turishi uchun? Albatta, endi mana o'sha sanan chiqib ketiladi, o'zi. Bunda mana shunday qilsa ushlab ha, bemalol soatlab chalish mumkin. Albatta. Endi yana bir doira bor bu yerda, mana panada bekinib turibdi. Xo'p. Buni nomini mi? Buni dafam deyishadi. Buni Eron, Ozarbayjon. Ha. Buni ya'ni bendiram deyishadi. Bizda turk doirasi ham deyiladi. Bizda ham bu masalan cholinadigan bor, masalan. Ovoz boshqacha buni? Ha, ovoz boshqacha. Mana bu cholish. Chalib chalib. Siz bo'lar ekan Oybek aka. Albatta, bemalol. Har qanday tadbirlarni chiroyli tarzda professional tarzda o'tkazib beramiz, to'g'rimi? Salomga chiqsak bo'lar ekan. Bizda xizmat beminnat. Endi mana shu sozingiz bilan, mana shu iste'dodingiz bilan
Mana shu san'atingiz bilan bugungi kunda dunyoni juda ham ko'plab mamlakatlarida, davlatlarida bo'lib qaytdingiz-da, Oybek aka. To'g'rimi? Bu bir ijodkor uchun juda ham bir faxrlanarli holatda. Qalbingizdan nimalar kechadi o'sha o'zga yurtlarga borib, bizni milliy san'atimizni ko'z-ko'z qilayotgan mahalingizda yurakdan nimalar o'tadi? Bir narsani aytaman, shu bir 20 yildan oshdi chamamcha, o'sha tilnidan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Elmurod aka Islom. O'shanda bir gapda aytgandilar. Haligi o'sha bizni doirachilar chet ellar bo'lsa, bizni doirani hamma o'sha chet ellar, qaysi Yevropa davlatlari, boshqa davlatlarda qiziqadi. Bizning doirachilar uni chaladi. Lekin ular biznikini chalolmaydi. O'shan o'tgandan keyin bizda haligi shu mana vaqtlar o'tib, chet el safarlarida ko'p bo'ldik, masalan, Fransiya, Bulgariya, qayda bo'lmaylik, birinchi o'rinda doira. Kelar doira qiziqib hali doira o'ynab, mana yaqinda ham tadbir bilan shu Turkiyada borib kelganda, masalan, o'sha talab bo'ldiki, shu doirani. Talab bo'ldi doirani. O'sha bir kelib olishiga muvaffaq bo'ldik, o'shanda bir kapal beryapman. Ha, kapal charchi degan joyda o'shanda shu xalq boshim talab qilyapti deb o'ynab ketdi. Endi agar siz aytayapsiz, o'sha qanaqa, men juda bir boshqacha bo'lib ketdim, bir faxrlanib mana shunaqa o'zimizni doiranib shunchalik juda bir nima bo'lib qoladi. Ishqoz bo'lib o'sha haligi nima deydi? Doira bilan bo'lib qoladi. Boshqa asboblardan ko'ra bizni doira bilan bo'lib qoladi bular. Qo'lingizdan olib, uzrda gapingizni bo'ldi. Endi qiziqarli mavzuda suhbatimizda. Mana qo'lingizdan olib sozni chalib ko'ray deganlarga bemalol sozni qo'rqmasdan ishonib topshira olasizmi? Har holda bu sizni endi nima deydi? Nonlari. Albatta. Endi har kim ham ishonavermaydi-da. U chet elda deyapsan menimcha. Ha, yo'q, endi bar ruxsat beramiz, endi qabul qilmasin deb bizga chalib ko'radi. Endi bir qiziq voqeani aytib o'taman. Xitoyda. Xitoyda. Endi bu 99-yil Xitoyda mana shu gastrol safarida bo'lganimizda o'sha Xitoyda o'sha qaysi shaharda bir mer deydi, ularda hokim yana bir o'sha bizaga bir tashkil qilib berishdi. Konsertdan keyin kelib meni qo'limda ushlayapti. U savol bergan, tushuntirishdi. Endi tarjimon bo'ladi har holda. Sen qo'lingga deydi biron nima kiyib chalasan deydi. Biron qanaqa bu endi qo'llar mazol. Hali hayron qolyapti. Qadoqlaringizni terini ushlab ko'rdi, doiran ushlab ko'rdi, qattiq. U tibronni baqib chalasdan shuni. Yo'q, mana shunaqa tushuntiryapmiz. Ishonmayapti-da. Yo'q, bo'lishi mumkin. Qo'ldan buncha ovoz qanday chiqyapti degan. Ha, shunaqa jarangdor ham teri qalin ham qattiq bo'lgani uchun ishonmayapti. Chalib ko'rsatdim keyin iloji bo'lmagandan keyin. Keyin ishondimi? Ha, ishondi, keyin ishondi. Keyin ishondi deng. Albatta oson emas. Bu kasbni egallab, bu kasbni orqasidan rizq topib, xalqini orasida mana shunday obro'-e'tiborga erishish har kimga ham nasib etavermaydi-da. Oybek aka, bu sohada faoliyat yuritayotganingizga bu yil adashmasam 33 yil bo'ldi deb aytdingiz-a, to'g'ri eshitdim-a bo'ya? Shunaqa. Qarang, vaqtni o'tishini qarang. Juda yoshligimizdan boshlaganmiz. Buni ustozimiz borlar Navoiyda. Axirdagi Qalandarov ustozimiz sababchi bo'lganlar, tadbirlarga ham, shu xalqimiz xizmatlarida ham birinchi o'sha 8-9 yoshimizdan chiqqanmiz-da. Aynan bu doirani bum bak ikkitada. Lekin shu bilan bo'lsa-da odamni ruhiyatiga kirib bunda qilinishi mumkin bo'lgan boyagi chalishlar, nima deydi, texnikalar, usullar, texnikalar juda ko'p ekan va uni hammasini har kim qila olmas ekan. Bugun Oybek Tullayev ularni qanchalik eplayapti? Endi har bitta doirachilarni, har bitta doirachilarni o'zining yo'nalishi bo'ladi. Boya aytganlardek, har bir kasbda o'zining mashaqqati bor. Bu doira san'atida ham juda mashaqqati bor, chunki buni og'irligi ham, masalan, 2 kilo, 2 kilodan og'ir ham to'g'ri keladi. Tekstilit degan doiralar bo'ladi, ular juda og'ir bo'ladi. Endi o'sha men o'zimning yo'nalishimni hali topishga harakat qilyapman. O'zimni haligi texnikamni, buning san'atkorlar ichida imkon qadar hamma ko'pchilik masalan biladi. Endi imkon qadar xalq ham mana sekin-sekin mana shu Oybek masalan Oybek chalayapti degan harakat shunda. Shapaloqni sezyapti. Ha, shapaloq o'sha texnikasini, o'sha masalan mana chalganimiz Buxorocha yo'nalamiz. Bizniki Buxorocha yo'nalish shu ijod qilamiz. Biz men bir narsa aytib o'taman. Endi Toshkentda ijodimiz ham, yashashimiz ham Toshkentda. Mana bu Yunusobod Karamaturg'unova 24-chi sonli o'sha madaniyat markazi bor, o'sha yerda Jasorat ansambli sozanda ham bo'lib ishlaymiz. U yerda o'sha rahbarimiz bor,
Abdulaziz jon bilan birgalikda men shogirdlar bilan birga shu tadbirlar masalan o'sha haligi master class maktablar shunaqa tadbirlar ham qilib turamiz. Tushunarli. Demak, aynı şu fırsatta hazır bizde kısaca tanafüs bo'ladi. Suhbatımızda bizde lavha bor, undan keyin suhbatımızda icralarını devam ettiramiz. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi yurtimiz bo'ylab amalga oshirilayotgan ishlar ko'zni quvnatadi. So'zimiz quruq bo'lmasin, misol keltiraylik. Xorazm viloyatining Xiva shahrida, aniqrog'i musiqa va san'at maktabida ham shunday tadbir o'tkazilibdi. Unda yurtimizning san'at va madaniyat namoyandalari ishtirok etibdi. Ko'chat ekish tadbirini kuzatgan muxbirimiz Monika Qurbonova dasturimiz uchun lavha tayyorlab yuborgan, birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, so'nggi 2 yil ichida mavsumlarda Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida amalga oshirilayotgan tadbirlar davomida ko'pgina yashil belbog'lar yaratishga erishildi. Bugun kadroslab qiyg'os gullayotgan mevali va manzarali daraxtlar bir tomondan yashil hududlarning kengayishiga xizmat qilsa, boshqa tomondan tabiatni asrashdek ezgu va xayrli ishlar boshlanishida muhim ahamiyatga ega. Guvoh bo'layotganingizdek, Yashil makon loyihasi Xorazm viloyatida ham ayni qizg'in palada aynan mana shu yonda san'atkorlarimiz, madaniyat sohasi xodimlari ham o'z hissalarini qo'shmoqda. Hozir ularni ham suhbatga chorlaymiz. Mana shu loyiha ular uchun qanchalik ahamiyatli bo'lmoqda. Aynan mana shu Xorazm viloyatiga tashrifingiz mobaynida Yashil makon loyihasida ishtirok etish imkoniyati ham paydo bo'ldi sizda. Xulosalar qanday bo'lyapti? Xulosa aynan mana shu loyihaga o'zimni hissamni qo'shayotganimdan avvalo xursandman, juda ham. Va boshqa o'sha yurtdoshlarimizga ham tavsiya qilgan bo'lardim. Endi yashil makon deganda va hammamizni o'sha ko'z oldimizga go'zallik, yaxshi narsalar gavdalanadi. Xursandman mana shu loyihada ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shganimizdan. Yaxshidan bog' qoladi degan naql bor xalqimizda ham. Mana hammaga tavsiya qilgan bo'lardim. Mana nafaqat hozir har yil har mavsumda o'sha nima deydi? Har bittamizdan o'sha bittadan ko'chat qoladigan bo'lsa ham Xudo xolasa kelajak uchun ham umuman katta hissamizni yaxshi tomonlarga qo'shgan bo'lamiz deb o'ylayman. Bilamizki, novdani yerga qadash bilan ish bitmaydi, uning belgilangan me'yorlari mavjud. San'atkorlar ushbu jihatlarga ham alohida ahamiyat qaratishdi. Ta'kidlash kerak, ushbu jarayonlar loyiha ishtirokchilariga o'zgacha kayfiyat ulashib, haqiqiy ma'noda ilhom bag'ishlab, qo'shiq xirgoylariga ulanib ketdi. Qayrilib bir qaramaysiz buncha peshonam yomon yosani ko'ngling qolibdur yosani ko'ngling qolibdur yomani filma yomon o'zima yomon oraga yomon tushibdur endi qaytmog'im gumon daraxt ekish jarayonida ilhomlar ham kelib ketyapti yashil makonda ashula aytgilarimiz kelyapti Yaxshidan bog' qoladi degan maqolga amal qilgan holda bugun qay go'shaga qaramang albatta shu yo'nalishda qilinayotgan ishlarga ko'zingiz tushadi. Bunda ayniqsa san'at namoyandalarining ham hissasi qo'shilayotganligi loyiha haqiqiy ma'noda xalqchillik kasb etayotganligini ko'rsatadi. Daraxt ekishni o'zi ham bir katta bir fazilatda. Qolaversa mana musiqa maktabiga aynan musiqa maktabiga kelib hozir mana musiqa maktabida yurgan davrlarimizni esladik, o'qigan davrlarimizni, ustozlarimizni esladik. Qolaversa mana bu daraxt eksa agar xudo xolasa mana katta bo'lganda bir kelsa agar biz ekkanmiz shuni deb bir faxrlanamiz, bir xursand bo'lamiz-da ichimizdan. Undan tashqari mana hozir ko'p tanishlarimizni ko'rdik, o'sha yoshligida eslab o'quvchilar bilan uchrashib juda bir katta nima bo'ldi, motivatsiya bo'ldi o'quvchilarga ham, bizga ham bir qanaqadir bir yoshligini eslab o'sha o'qigan chog'larimizni, mashq qilgan chog'larimizni eslash bir imkoniyati berildi bizga. Daraxt havas bilan ekilishi, xalqimiz, mahallalarimizning madaniyatiga aylanishi lozim degan edi davlat rahbari. Chindan ham, bu kabi loyihalarda nafaqat xalqimiz, balki san'at ahli vakillarining ham tashabbuskorlikda ishtiroki kuzatilayotganligi quvonarli albatta. Zero, ko'cha ekish, bog' yaratish, yurt obodligi, el farovonligi, hayot davomiyligini ta'minlayotgan ezgu amaldir.
Azizler dasturumuz devam etdi. Canlı efirde bizni tomosha qilyapsiz. Demek salom tabriklaringiz bo'lsa bemalol yo'llashingiz mumkin. Biz esa aynı daqiqalarda professional sozandalarimizdan canlı ijroni mazasini his qilmoqchimiz ve aynı daqiqalarda doira sadolarini canlı tarzda birgalikda Oybek aka shogirdlar bilan chalib bersangiz ve ruxsat bersangiz men ham mana shu qora doira bilan sizlarga Jo'r bo'lib tursam. Albatta ruxsat beramiz. Hozir endi bitta Buxorocha yo'nalishda bir chiroyli bir usulni beramiz. Siz bilan boshlaymiz. Aha. Opa. On son masligini bittirasiz ayta. Oybekni o'zingiz oqlamaslikka harakat qiling. Yo, oqlamaslikka harakat qilaman. Doira. Aka chalish menga emas aka. On sonmasa, qarang. Qo'l borib qoldi buni qanday ko'tarasizlar? Yana bitta savol bordi, juda ham bir shaxsan meni qiziqtirayotganda. Mana shu chalish, misol uchun biron bir tadbirga borasiz, konsertlarga borasiz-da, eng uzoq davom etgan ijro vaqti, fursati, misol uchun Soatlar soatlarga ulanib chalishingiz ham mumkin-da, to'g'rimi? Ha, bo'lgan. Eng uzoq davom etgani Oybek aka. Doira ba'zim bo'lib qolgan bu joyda. O'sha soat kechqurun hali to'ydan keyin hali xonadonda bo'lganda endi. O'zingiz to'ylar endi bilasiz, juda bir ajoyib. Juda chinavandalar bo'lgan. Shu adashmasam soat 1 lada boshlangan bo'lsa
5 yarım geçe devam etken. Bunda ben bir özüm bölmeyken ben. Yanımızda doğru açılayım bölgende. Bakışa indi, tur bir işte. Barbara indi, köp de bu türü yaratık. Bilmeye koyken biz uçan, vakt bitken. Sihirli ohanglarni chiqarib berayotgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Dard ko'rmasin. Dard ko'rmasin, boshingiz yaxshi qo'llardan chiqmasin. Endi hozir bizda tabriklar va istaklar daqiqasi bor. Bizni tomosha qilayotgan muxlislarimizni, yaqin insonlarni bugun tug'ilgan kunlari bo'lishi mumkin, quvonchli sanalari bo'lishi mumkin. Biz ular uchun ham fursat ajratganmiz. Shunday ekan, tabriklarni birin-ketin o'qishni boshlaymiz. Aha, marhamat. Demak, assalomu alaykum ko'rsatuv ijodkorlari. Bugun To'raqo'rg'on tumani Fayzobod mahallasida yashovchi Olsinjonim Xurshidaxonni shukrona kunlari, Olsinimga uzoq umr, tinchlik, xotirjamlik, quvonch va shodlik, bekamu ko'stlik tilayman. Boqvoy bilan qo'sha qarib, farzandlarining baxti kamolini ko'rib yurishsin. Inoqligimiz yo'qolmasin, debdilar Aminaxon Olsinlari. Assalomu alaykum, xayrli tong. Assalom O'zbekiston ko'rsatuv boshlovchilari, sog'-salomatmisizlar? Albatta, sog'-salomatmiz. Katta rahmat. Bugun onamni tug'ilgan kunlari, 71 yoshni qarshi olyaptilar. Onajonimizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Hamisha yonimizda bosh bo'lib yuraversinlar. Farzandlar rohatini ko'rib yurish ularga uzoq yillar davomida nasib etsin. Qozog'istondan Sanobar Nabiyeva deb yozib yuboribdilar. Yana bir tabrigimiz, assalomu alaykum. Aziz boshlovchilar, xayrli tong. Men Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidan faxriy o'qituvchi Temirova Dilorom G'aforova Obodoy yangamni kechagina nishonlangan 80 yoshlik shukrona kunlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Doimo sog' omon bo'lib shunday bayram tantana kunlarini ko'pini ko'rib yurish nasib etsin debdilar. Aha, menda ham Toshkent viloyati Bekobod shahridan kelgan bitta tabrik bor, o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum ijodkorlar. Men Saidaxon bo'laman, Iskandarova, O'zbekiston Davlat San'at va madaniyat instituti Qo'g'irchoq teatr yo'nalishi talabasiman. Ayajonim Ozoda opani 48 yoshlari bilan chin yurakdan tabriklayman. Baxtimizga doimo salomat bo'lib yursinlar. Singlim Sayyoraxon va men Saidaxon juda ham yaxshi ko'ramiz, tabriklayman debdilar. Iskandarova Saidaxon, yana Qahorova Dilfuza opani 48 yoshlari bilan chin yurakdan tabriklayaptilar. Iskandarov G'iyosjon nabiralari, G'ayrat Kamronjon va kelinlari Saidaxonlar, tabriklaymiz. Baxtimizga sog' bo'lsin debdilar. Yana bir tabrik. Assalomu alaykum aziz ijodkorlar. Men Samarqand viloyati Tayloq tumani Sochak qishlog'ida istiqomat qiluvchi Tohir va Marjona bo'laman debdilar. Aynan mana shu Marjona xonni kecha 7 aprel tug'ilgan kunlari edi. Oyijonlari Mohigul Bahronovna, dadajonlari Sobir aka Tohirovich chin yurakdan tabriklaydilar. Opalari Bahora, Oybek, Og'abeklar tabriklaydi. Yangajonisi Nasiba tabriklaydi. Baxtimizga sog' omon bo'l qizim debdilar. Onajonlar, tug'ilgan kun muborak bo'lsin Marjona xon. Keyingi tabrik ham aynan Samarqand viloyati Samarqand shahrida istiqomat qiluvchi Tillayeva Zebuniso onamizni tug'ilgan kunlari munosabati bilan qizlari Nasiba, o'g'illari Farruh hamda Yigitalilar nomidan kelgan onajon, baxtimizga sog' omon bo'ling, dunyo turguncha turing, dadajonim bilan qo'sha qaring, farzandlar va nabiralar baxti kamolini ko'ring, ulug' yoshlarga kiring, hojona bo'ling debdilar. Biz ham chin yurakdan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Chin yurakdan tabriklaymiz. Ko'rsatuvimizni sadoqatli muxlislariga bugungi shodiyona kun muborak bo'lsin. Demak, ko'rsatuvimizni mehmoniga yuzlanamiz. Iste'dodli ijodkorimiz, demak, sozandamiz Oybek Tullayev. Navbatdagi ijroni fursati yetib kelibdi Oybek. Tug'ilgan kun sohiblari uchun bir o'ynab maza qilsin erta tongda. Albatta, shu doiralarni endi iloji bo'lsa shu. Ha, bu doiral chalinadimi? Ha, bular endi hozirgi asarim. Hozirgi asar. Ha. Marhamat. Marhamat. Oybekka sizni ham taklif etamiz sahnamizning markaziga. Marhamat. Tabrik bo'lsa siz ham yo'llashingiz mumkin. Bemalol. Sizda bormi? Yo, tabrik endi yo'qki, men nima deydi? Hayit ayyomi bilan tabriklashaman. Hayit ayyomi bilan tabriklayman. Shu sizlarga ham rahmat. Keyin mana shu Assalom O'zbekiston jamoasiga ham men kadr o'rtada mana video operatorlarimiz, zvuk rejissyorlarimiz yana boshqa masalan xizmat qilayotgan va professional, ya'ni rejissyor Zokir akamizga ham rahmatimizni aytib qolamiz. Har doim sizlar ijodlaringizga omad, har doim bizni kuzatib boramiz. Sog' bo'linglar, xalqimizni yaxshi kunlar bo'laversin, yaxshi kunlar bo'laversin. Mana shu tug'ilgan kun bo'lganlarni hammalari chin yuragimizdan, jamoamizdan tabriklaymiz. Marhamat. Marhamat.
Afarin. Salomat bo'ling. Mana shu san'atingizga, mana shu san'atga bo'lgan mehringizga, sozingizga aslo ko'z tegmasin. Siz aytib o'tganingizdek, o'zbegimizni har bir xonadonidan mana shunday karnay surnay doira navolari yangrab tursin. Chunki bu bayramdan dalolat, bu yuqori kayfiyatdan, mana shunday ko'tarinkilikdan dalolat. Yaxshi kunlar ko'p bo'lsin va siz sizga mana shunday chiroyli bugungi mazmunli suhbat uchun minnatdorligimizni izhor etamiz. Xush ko'rdik qadrli yigitlar. Qadrli teletomoshabinlar, biz mana shunda yuqori kayfiyatda bugunchi Assalom O'zbekiston ko'rsatuvini yakunlaymiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling, O'zbekiston telekanalida qoling. Takroran 15:00 da yana diydorlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Katta rahmat. Rahmat.